Qadrdonlar. Prema ega dehqonni o'zidan Matiz olaman degan obunachilarimiz bo'lsa, bitta zo'r joy aytib ketasizlarga. Sizlar ham niyat qilib qo'yinglar, xudo xohlasa shunaqangi narsa yetishinglar. Xo'p, Matizni sotishdan maqsad bu ana shu Lasettini zo'ridan, yaxshisidan olishgan ekan, shu uchun sotishyapti ekan. Xo'p, 2009-yil, o'zlari nomida, прямой general доверенность berishaveradi. Maygodan bitta o'zangali shtrafdan kelib qolib olasizlar, xudo xohlasa muammosi umuman bo'lmaydi. Egalari zo'r, yaxshi bolalar. Xo'p, deflektlarga qo'yib qo'ygan. 2009-yil, 281 ming kilometr o'zini haloli pok yurgan пробег. Evakor, sizningcha qo'llar o'rtacha holatda ekan, evakorlar yaxshi ekan lekin. Salohiyatlari ham anchagina, xullas, аккуратный. Pendir, magnitofon, kolonka, propan gazlarigacha bor. Metan gazi bo'lgan ekan, olib tashlashgan ekan. Men sizlarga premium ustalar ko'rsatgan joylarni ko'rsataman. Xudo xohlasa, choklari zo'r turibdi. Вообще avariya, ДТП, ПТП, unaqa narsa bo'lmagan. Краска si bor, bitta ikkita joylarida mayda chuyda haligi zang ko'targan, shunaqa narsalarga qilingan joylari bor xolos mashinada. Lekin kaltak degan, удар degan narsa вообще hech qayerda yo'q. 281 ming o'zini halol пробег i, to'rtta yaxshi o'rtacha ballonlarigacha bor ekan mashinani. Kelasiz, ko'rasiz, narxini 2,5 ming deyishadi. Yo'q dedim, ukam dedim, sal yo'lda qilib sotishga qo'ying, maqsad sotish bo'lsin dedim. Bo'pti aka deyishdi. 2300, yana kelslaring, yana bunday kelishtirib berishadi xudo xohlasa. Deflektorlarigacha bor ekan, chiroyli magnitofonlar qo'yib qo'yishibdi. Bitta motorni отсек larni ham ochib ko'rsataman. Qadrdon, zo'r turibdi motor holatlari ham. Xo'p. Motor holatlari. Hozir чётко turibdi. Oldi ustirlargacha o'ziniki, almashmagan. Tomba, лонжерон, u заводской germetikagacha bemalol kursalaring bo'ladi. Hop, xullas, turgan adreslari Qo'qon, Uchko'pir yo'nalishida Yangiobod degan mahallada turibdi. Ukam o'zlari повар bolalardan. Kelasizlar, xudo xohlasa narxlarni kelishtirib qilib berishadi. 2300 dollar. Oz-moz, juda ko'p emas, kami bor. Generalni berishadi, o'zlarini nomidagi mashina. Prema ega dehqonlar. Bitta layk, подписка bosib, kommentariyaga o'z fikringizni чётко qilib yozib ketaverasiz. Bosinglar bo'lmasa.